Kamila o'zi nima deyish kerak? Ayyor bo'ladi-ku. Ona, ana makaron kalla o'g'lingiz bor-ku. Sizni ovqatingizga zahar solib, sizni o'ldirib, uyni nomiga o'tkazib olmoqchi. Borku, sizni ovqatingizga zahar qo'shib, o'ldirib, nomiz o'zini Xotin, xotin. What? Sizga zahar berib, o'ldirib, o'zini uyga. Voy, ona bo'lgani. Ona makaron. Voy, ona makaron kalla o'g'lingiz bor. Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад. Qo'ling tush. To'xtang, xotin boshlasin. Solib, o'ldirib, nomiga o'zini uyga o'tkazmoqchi. Ona. Ha?